Bitta shu тоналка mizni olgan odam qaytadan yana oladi. Kelinglar, man sizlarga hozir surib ham ko'rsataman qo'limga. Man har doim baza bilan ishlatishni tavsiya qilgan bo'lardim. Hozir qo'limdagi bu baza ham anu Chanelni bazasida, ham SPF. Faqat tez tez yedirib tashlang, videoyim tugab qoladi. И вот, bazani surib olamiz кожа mizga. Bittada buni effektini ko'rsanglar bo'ladi. Oqartiradi ham, yumshatadi ham. И вот, тоналка larni mana qo'lim bilan ajralib qoldi, ko'rgan bo'lsanglar. И zo'r yotqizib beradi. Спонжик ka ham, qizlarjonlar, oddiy спонжик tavsiya qilmayman. O'zi mana yaxshi ko'rgan спонжик im. Real o'ziniki. Qaranglar, qanaqa yotadi. Ko'rasizlarmi? Kelesiyatga ko'rsataylik. Mana dahshat yotadi. Dahshat прям. Mana effektini ko'rsanglar bo'ladi. Bu тоналка ni o'zi ichida SPF bor, voy. Mana SPF bor. И mana bu ham SPF, ham bazasi bor bilan ishlatdik. Qaranglar, qanaqa zo'r yotadi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Yig'ilib yig'ilib.